Peygamberimiz ugidlari. Onunchi gunohi kabira taqdirni rad etish. Alloh taolo Qamar surasining 49-oyatida marhamat qiladiki, albatta biz har bir narsani aniq o'lchov bilan yaratdik. Ibn Jauziy tafsirlarida bu oyatning nozil bo'lish sababi xususida ikki xil gap borligini aytganlar. Birinchisi, Makka mushriklari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan taqdir haqida tortishganlar. Muslim rivoyatida mazkur oyat shunda nozil bo'lgani aytiladi. Abu Umama, bu oyat qadariyalar xususida dedilar. Ikkinchisi, Najron yepiskopi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, "Ey Muhammad, gunohlar ham taqdir qadar bilan sodir etiladi deb da'vo qilasan. Bunday emas-ku" dedi. Shunda mazkur oyatlar nozil bo'ldi. Albatta, jinoyatchi, osiy kimsalar gumrohlik va ahmoqlikdadirlar. Ular yustuban hollarida do'zaxga sudraladigan kunda ularga do'zax azobini totib ko'ringlar deyilur. Albatta, biz har bir narsani aniq o'lchov qadar bilan yaratdik. Vassoffot surasi 96-oyatida shunday deyiladi. Holbuki sizlarni ham yasab olgan butlaringizni ham Alloh yaratgan-ku. Ibn Jarir aytganlarki, bu oyatni ikki xil tushunish mumkin. Alloh sizlarni va amallaringizni yaratgan yoki Alloh sizlarni va yasab olgan butlaringizni yaratgan. Bu oyat bandalarning ishlari mahluq ekanligiga hujjatdir. Ash-Shams surasi 8-oyatida Alloh aytadi: "Jonga va uni raso qilib yaratib, unga fisq-fujurini ham, taqvosini ham ilhom qilib o'rgatib qo'ygan zotga qasamki." Said ibn Jubayr aytganlarki, nafsga fujurini ham, taqvosini ham yuklab qo'ydi. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu, "Qadar, taqdir yo'q, ishlar endi sodir bo'ladi, ular taqdir qilinmagan deb da'vo qiladigan qavm haqida, agar ularga yo'liqsang, men ulardan begonaligimni, ular mendan begona ekanliklarini ularga aytib qo'y. Mabodo ulardan birining uhudchalik tillasi bo'lsa-yu, uni infoq ihson qilsa, to qadarga iymon keltirmagunicha Alloh uni qabul qilmaydi" dedilar-da, so'ng Jabroil alayhissalom hadisini zikr qildilar. Jabroil payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan iymon nima deb so'ralganida, u zot sallallohu alayhi vasallam Allohga, farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga va oxirat kuniga ishonmoqing deya javob bergandilar. Muslim rivoyati. Allohga iymon keltirish. Alloh taolo mavjud, ulug' va mukammal sifatlar bilan, sifatlardan pok, u yolg'iz behojat barcha mahluqotlarning yaratuvchisi, ular ustida xohlaganidek tasarruf etadi va o'z mulki saltanatida istagan narsasini qiladi deb tasdiqlashdir. Farishtalarga iymon keltirish, ular Allohning bandalari deb tasdiqlashdir. Anbiyo surasi 26-28-oyatlarda Alloh taolo shunday deydi: "Yo'q, farishtalar aslo Allohning bolalari emas, balki ulug' bandalardir. Farishtalar u zotdan ilgari biron so'z aytmaydilar, ya'ni Alloh buyurmagan biron ishni qilmaydilar. Ular Allohning amr farmoni bilangina amal qilurlar. U zot ularning oldilaridagi qiladigan va orqalaridagi qilib o'tgan barcha ish amallarini bilur. Ular qiyomat qoyim bo'lgan kunda faqat Alloh rozi bo'lgan kishilarnigina shafoat qilurlar. Ular qiyomat qoyim bo'lgan kunda faqat Alloh rozi bo'lgan kishilarnigina shafoat qilurlar, qo'llay olurlar. Ularning o'zlari Allohdan qo'rqib, xavfu xatarida tururlar." Oyatlar tugadi. Kitoblarga iymon keltirish, Alloh taolo o'zining tanlab olgan elchilariga vahiy qilgan kalomini tasdiqlashdi. Bu kalomlar jamlanib devon qilinib, pokiza sahifalar va qiymatli kitoblarga aylangan. Mo'min ulardan bilganiga batafsil, bilmaganiga umumiy suratda iymon keltiradi. Payg'ambarlarga iymon keltirish, ular Alloh taolo nomidan berilgan xabarlarni rostgo'ydirlar. Alloh ularni rostgo'yliklariga dalolat qiladigan mo'jizalar bilan qo'llab-quvvatlagan, ular Allohning risolatini yetkazganlar, mukallaf bandalarga Allohning buyruqlarini bayon qilib berganlar. Ularni ehtirom qilish va ulardan birontasini ajratib qo'ymaslik vojib bo'ladi deb tasdiqlashdi. Oxirat kuniga iymon keltirish, qiyomat kunini va u kunda ro'y beradigan qayta tirilish, mahshargohga to'planish, hisob kitob, mezon, pul sirot, jannat va do'zax, bu ikkisi muhsinlarga savob, nobakorlarga jazo diyori ekanligini va bulardan boshqa sahih naqlda kelgan narsalarni tasdiqlashdi. Taqdirga iymon keltirish quyidagi oyat karimalar ifoda etgan ma'nolarni tasdiqlashdi.
Halbuki sizlerini ham, yasab olgan butlaringizni ham Alloh yaratgan-ku. G'assofat surasi 96 oyat. Albatta biz har bir narsani aniq o'lchov bilan yaratgandik. Qamar surasi 49 oyat. Na yerga va na o'zlaringizga biron musibat yetmas, majari yetsa biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda Lavhul Mahfuzda bitilgan bo'lur. Albatta bu Allohga osondir. Hadid surasi 22 oyat. Ibn Abbos roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday deganlar: "Bilginki, agar senga bironta foyda berish uchun butun ummat to'plansa ham, faqat Alloh taolosi sen uchun yozib qo'ygan narsa bilangina foyda beradi. Agar senga biron zarar yetkazish uchun to'plansa ham, faqat Alloh taolo yozib qo'ygan narsa bilangina zarar yetkazadi. Qalamlar ko'tarilgan, sahifalar qurigan." Termiziy rivoyati. Salaflar va xalaf imomlarining mazhabi shuki, kimda-kim bu ishlarni hech shubhalanmasdan va ikkilanmasdan qat'iy tasdiqlasa haqiqiy mu'min bo'ladi. Bu tasdiq yorqin hujjatlar orqali bo'ladimi yoki qat'iy e'tiqodlar yordamidami, buning farqi yo'q. Allohu a'lam. Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Alloh mahluqotlar miqdorini osmonlar va yerni yaratishidan 50 ming yil oldin yozib qo'ygan." Muslim rivoyati. Jabir roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadiki, bir kishi: "Yo Rasululloh, bugungi amallar nimaga bog'liq? Qalamlar qurigan va miqdorlar belgilangan narsagami yoki biz endi qiladigan, endi sodir bo'ladigan narsagami?" deb so'radi. "Qalamlar qurigan va miqdorlar belgilangan narsaga bog'liq", dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. "Unda amal qilishning nima keragi bor?" deb so'radi. "Amal qilinglar, barcha muyassar bo'lguvchidir." Muslim rivoyati. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Har bir narsa qadar, taqdir bilandir. Hattoki ojizlik va ziyraklik ham." Ahmad va Muslim rivoyati. Anas roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qadariyalar va murjiyalar bu ummatning majusiylaridir. Agar ular kasal bo'lsalar ziyorat qilmanglar va agar o'lsalar janozalarda qatnashmanglar." Tabaroniy rivoyati. Rivoyat qilishadiki, Alloh qiyomat kunida avvallar va oxirlarni to'plagan vaqtda bir jarchiga buyuradi. U Allohning husumatchilari qani deb nido qiladi. Bu nidoni avvalgilar va oxirgilar eshitadi. Shunda qadariyalar o'rinlaridan turadilar va ularga do'zaxga kirish buyuriladi. Alloh taolo aytadi: "Do'zax azobini totib ko'ringlar. Albatta biz har bir narsani aniq o'lchov qadar bilan yaratdik." Bandaga ma'siyat, gunoh ishni taqdir qilib, so'ng sababli azoblashi joiz emas deb tortishganlar uchun ularga Allohning husumatchilari deyiladi. Rivoyat qilinadiki, Alloh qaysi payg'ambarni yuborgan bo'lsa, uning ummatida qadariyalar va murjiyalar bo'lgan. Alloh 70 ta payg'ambar tilida qadariya va murjiyalarni la'natladi. Asarda keltirilishicha, qadariyalar bu ummatning majusiylaridir. Har bir ummatning majusiylari bo'ladi. Bu millatning majusiylari esa taqdir, qadari yo'q, ishlar endi sodir bo'ladi deb da'vo qilgan kimsalardir. Hasan roziyallohu anhu aytganlarki, "Allohga qasamki, agar bir qadariy arqonday bo'lib qolguncha roza tutsa, so'ng tor simday bo'lib qolguncha namoz o'qisa ham, Alloh uni do'zaxga yuz tuban qilib uloqtiradi. Keyin unga do'zax azobini totib ko'r. Albatta biz har bir narsani aniq o'lchov, qadar bilan yaratdik", deyiladi. Tobiinlar, musulmon imomlari, salaflar va fuqaholardan 70 kishi quyidagilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafotlaridan keyin qoldirib ketgan sunnat ekanligiga ijmo qilganlar. Allohning qazo va qadariga rozi bo'lish, buyrug'iga taslim bo'lish, hukmi ostida sabr qilish, Alloh buyurgan narsalarni bajarish, qaytargan narsalardan tiyilish, Alloh uchun xolis amal qilish, yaxshi yu yomon taqdirga iymon keltirish, din xususida tortishuv, munozara va husumatni tark etish, mahsiga mask tortish, vafot etgan ahli qiblaga janoza o'qish. Iymon so'z, amal va niyatdir. Toat bilan ziyodalashadi, osiylik bilan kamayadi. Qur'on Allohning kalomidir. Uni Jabroil Allohning payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga olib tushgan. U maxluq emas. Sulton tarafidan adolat yoki jabr zulm sodir bo'lsa-da, uning bayrog'i ostida sabr qilinadi. Amirlar jabr zulm qilsalar ham, ularga qarshi qilich ko'tarilmaydi.
axloq bilan birontasini garchi gunoh kabira qilsa ham kofir hisoblamaymiz. Faqat o'sha gunohni halol deb bilsa kofir bo'ladi. Axloq bilan birontasiga qilgani yaxshi amali sababli jannatiy deb guvohlik bermaymiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jannatiy deb guvoh bergan zotlar bundan mustasno. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalari orasida bo'lib o'tgan narsalar xususida tilimizni tiyamiz, bahslashmaymiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin mahluqotlarning eng afzali Abu Bakr, so'ng Umar, so'ng Usmon, so'ng Ali ibn Abi Talib, Alloh barchasidan rozi bo'lsin. Payg'ambar alayhissalomning barcha azvoji mutohharalari, ya'ni ayollari, avlodlari va ashoblariga Allohning rahmatini so'raymiz.